video boshida sizga koordinativ tip kanalini maslahat berib o'tmoqchiman. Ushbu kanalda siz mutlaqo bepulga Photoshop darsliklarini va turli xil veb-saytlar yaratishni o'rganishingiz mumkin. Shuningdek, kanalda freelancerlik va dizaynerlik haqida ham ma'lumotlar yetarlicha. Kanal sizga obuna bo'ladi. O'tamiz va obuna bo'lmaymiz. Bada dostlar sizlar bilan birgalikda har doim video yashasizlar. Tanaga yuvatanib tashagan yasingamar do'stlar, bugun biz qarish ertalab turib oldi. Nima qilishimizni bilmayman, xudo xolasa inshaalloh balovatdan ishlarni qilamiz albatta. Bugun xudo xolasa endi maqsad aytadigan bo'lsam, fermamizni qilamiz albatta. Endi sizlar videoni nomidan va rasmidan videoda nima bo'lishini bilib olgan bo'lsangizlar kerak, men juda ham xursandman, bilib olgan bo'lsangizlar, lekin men hali bilmayman do'stlar. Hop, xudo xolasa davay undasak, fermerlikimizni boshlaymiz, ya'ni o'zimizni mamatimizdagi ekinlar ekamiz, ekinlarni bizga juda ham kerak bo'ladi Minecraftda ekinlar. Biz undan ovqatlanishimiz, ya'ni ovqat sifatida foydalanishimiz mumkin. Buning uchun bizga hozir aytaman nima kerak, bizga lopatka kerak bo'ladi, lopata do'stlar. Undan keyin bizga hozir sizlarga ko'rsataman, sekret tushamiz, sekret tushamiz. Tayyor bo'ldi. Ajoyib do'stlar. Bo'ldi, sekingina yopib qo'yamiz, bo'ldi. Bizga nimalar kerak bo'ladi do'stlar? Hozir sizlarga ko'rsataman. Uning uchun bizga ozgincha bunaqa daraxt kerak bo'ladi. Bu yashirin bunkerimizdan olamiz daraxtlarimizni. Potom bizga kerak bo'ladigan narsa bu manimcha, da, mana do'stlar, mana mana narsa kerak bo'ladi. Ya'ni buni nomi bu tayoqcha do'stlar, da, bizga tayoqcha kerak bo'ladi. Sundugimizda ha, bo'ldi. Manimcha bu yerda boshqa olishimiz kerak bo'lgan narsa yo'q. Ana endi tashqariga yotaylar. O'ylab qoldim do'stlar. Bizga yana anu kerak emasmi? Ayo, bu yerda yo'q ekan, to'tela. Opa, ayo, mana do'stlar, bu yerda yo'q ekan. Bo'ldi do'stlar, bizga kerakli narsalarni manimcha bo'ldi. Ana endi sekingina buzoq qolamiz deppani, buzilib qol. Buzil. Bo'ldi do'stlar, ajoyib va g'aroyib sekingina buzib qo'yamiz. O'zimizga azgincha olamiz buni. Sekin craft qilishni boshlaymiz, ya'ni yasashni boshlaymiz do'stlar. Buning uchun birinchi navbatda boyislar ko'rsatganda daraxt kerak bo'ldi do'stlar. Daraxtni uzoqdan olib kelamiz. Do'stlar, videoda nima bo'lishini sizlar video nomida va rasmidan ushbu bilib olgan bo'lsangizlar kerak. Agar qiziq narsa bo'lsa, albatta oxirgi uchun ko'rib qo'yishingizni maslahat beraman. Unaqada mana buni buzib olamiz. Chunki bizga daraxt kerak bo'ladi. Endi aytishlamku, bu yerda fizika yo'masa, yo daraxt osmonda ham turaveradi Minecraftda, bilsangizlar kerak. Bu yerda Minecraftda fizika yo'q. O'shanga ham noto'g'ri tushunmaymiz. Hop, olamiz, craft qilamiz. Mundoq, va crafting qildik. Bo'ldi do'stlar. Ana endi bizga hozir ko'rsatdim nima kerakligini. Mana bunaqa narsa kerak do'stlar. Bo'ldi do'stlar, hozir ko'rasizlar, mana mamnaqa narsa kerak, ya'ni bu matika yoki matiga deyiladi, lekin tushunchasiga aytsam bu. Da do'stlar, mana mana shu narsa kerak. Buni endi biram mana shu nomini o'zbekchada biladiganlar yozib qo'yinglar. Tushunchasiga bu adashmasam matiga deyiladi, ya'ni hozir ko'rasizlar bu nima ish qilishini, ya'ni bu mamnaqa qilsa bo'ladi bu orqali. Mana qaranglar, yer chopsa bo'ladi. Mana yer chopsa bo'ladi, ko'rasizlar do'stlar. Buni ruschasiga nomi manimcha matiga, o'zbekchasiga esa bilmayman. Kommentariyga yozib qo'ysanglar albatta bilib olar edi do'stlar. Ajoyib do'stlar. Hoppa. Bo'ldi do'stlar, juda ham ajoyib. Ammo narsani qilib bitirdik. Bo'ldi do'stlar, ana endi sekingina mamta ozgincha narsalarni olamiz. Do'stlar, qaranglar, hozir nimaga bunaqa, mana ko'rdinglarmi do'stlar, bir dona chiqib keldi. Ya'ni oddiy ekinlarni buzib tashlasanglar ham urug' chiqib qoladi. Ya'ni bu ham juda ham yaxshi ishlangan Minecraft o'yini deb. Bu juda ham foyda, mana shu 5 ta bo'ldi do'stlar. Ajoyib. Oho, normal. Do'stlar, mana ko'rishlarim, 7 ta ekinimiz bor, qo'shimcha. Bu juda ham ajoyib. Opa. Juda ham ajoyib. Sizlarga ham eshitildimi hozir bo'lgan tovush yoki faqat menga eshitildimi? Da, menimcha to'tela hozir qanaqadir g'alati tovush eshitildi menga. Pastdan keldi qanaqadir. Pastdan qanaqadir g'alati tovush eshitildi do'stlar. Sizlarga ham eshitildim. Menimcha menga tuyuldi, sizlarga eshitilmagan bo'lsa kerak, chunki lekin menga qanaqadir eshitildi-da, qanaqadir g'alati tovush. Da, necha mayli. Bo'lib turadi. No, manimcha bo'ldi do'stlar, bizning ishimiz aniq bo'ldi. Ana endi do'stlar. Nima qilamiz do'stlar? Ana endi biz bo'ldi, endi hammasini joyiga qaytarib qo'yib qo'yamiz. Все, do'stlar, ishni yopamiz. Pastga tushib ketamiz. Buzla qol.
Bol. Ajoyib do'stlar. Hamma narsani joyiga qaytarib qo'yamiz. Good job, good job do'stlar. Bo'ldi. Menimcha hammasi joyida. Ana endi sekingina hamma narsani joyiga qaytarib qo'yamiz demoqchi edim. O'ylab qarasam, mana bitta bizani pulimiz bor edi, to'g'rimi? Ta, bo'tdi bizani pulimiz bor edi. Ammo do'stlar, eslab ko'ramiz, bizani pulimiz o'zi bormidi? Ta, do'stlar, mana bizani pulimiz bor edi-yu, tushunmadim. Qaranglar, aniq bizani pulimiz bor edi, men esimda, lekin pulimiz yo'q bo'lib qoldi. Qanaqa qilib bizani pulimiz yo'q bo'lib qolishi mumkin? Nima bo'la, yana qanaqadir o'g'irlar pulimizdan o'g'irlab ketishdim. Qanaqa qilib? Yana qattan dovush keldi. Tushunmadim, qattan dovush kelyapti, Nima bo'la, uyim, men bo'ldim, men buni o'zingizlarga chida olmayman, men bunaqa qo'rqinchli joylarda o'tirmayman. Yana dovush kelyapti. Do'stlar, pastdan qanaqadir g'alati dovush kelyapti. Mashdan keldi. Maşta. Nima bo'la bo'tdi? Yo, bo'tdi hammasi yaxshi. Bo'tdami? Yo, do'stlar, qanaqadir dovush sizlarga ham eshitildimi? Biroq menga tuyulib ketyaptimi? Yo, men Oh my god. Okay. Tushunarli. Demak, bizani uyimizning tagida qanaqadir joy bor ekan. Oh my god. Men qayerdaman? Do'stlar, uyimizning tagida kim bor? Kim bor? Kim bor bo'tdi? Oy, kim bor? Voy, to'g'asini yaxshi bo'lsa bo'lsin. Yo'q, qani, ebi. Do'stlar, uyimizning tagida kim bor? Yo'q, do'stlar, menimcha bu qanaqadir bug, Minecraft xatosi. Nimaga desanglar, uyimizning tagida hech narsa yo'q. Lekin qanaqadir bam, qanaqadir rasm do'stlar bo'tdi. Nima? Sizlarga do'stlar bo'tdi orqasi chuman bo'tdi nima bor? Voy, bo'lmish. Sen mal uyumu tegin mi qolsa? Yasin, bana geçir. Bana geçir. Yasin, mama bilmeyenim. Mama sana uyumu tegin de uykurgenim. Bana geçir Yasin. Çumadım. Ne ben sen bana uyumu tegin de uykurdun mu? Kaysa aklıyım bana. Bana uyumu tegin de uykurdun. Bana geçir. Bana geçir. Çumadım. Uzun uyuyun ki. Uzun uyumu kuramadım. Ve mecburlikten seni uyuyla tekide uykurdum. Mane keçir. Ben kaydım buna kışkırayım ben. Boğmuş çumadım sen. Mama plurinol. Bu sana plurinol. Ben sana plurinol mu kuruladım. Ne mi? Sen bana plurinol mu kuruladın mı? Mane keçir. Ben sana plurinol mu kuruladım. Mane keçir. Böyle sen. Ben önce kuplu tutmayayım. İyi. Mane doğru çöz. Qiyinchilikni qolib ketdim. Mashin uyini tagida uyqurdim. Sani pullaringga bloklab oldim. Sani pullaringni ishlatdim. Rozi bo'l. Ax, bomishjon, bomishjon. Men mingdan ming roziman pullarimni ishlatganingga. Lekin ax, bomishjon. Bomishjon, qara, men senga yaxshilab tushuntiraman. Agar mendan pul so'raganingda senga bergan bo'lardim. Hech qachon o'g'irlik qilma. O'g'irlik yaxshi narsa emas, tushunasanmi? O'g'irlik qilib nima turga erisha olmaysan. O'g'irlik bu hayotda, Minecraftda, ne tolka Minecraftda o'zi umuman hayotda ham o'g'irlik yaxshi emas. O'g'irlik qilmagin. Agar mana mana shu pullarni mendan so'raganingda, men senga bergan bo'lardim. Shunda men berardim senga. Lekin hech qachon o'g'irlik qilmagin. Do'stlar, sizlarga ham bir narsani maslahat beraman. Hech qachon o'g'irlik qilmanglar. O'g'irlik sizlarga foydasi tegishi mumkin. Qanaqadir sizlarga nimadir olib kelib berishi mumkin. Lekin o'ylab ko'ringlar. O'g'irlik baribir o'g'irlik. Sizlar biror narsasini olib ketasizlar. Baribir nasib qilmaydi deydi-yu. O'shanga do'stlar, har qadamingizni o'ylab bosinglar. Maslahatdan hech qachon hech kimning narsasini so'ramasdan olmanglar, o'g'irlamanglar. Bu chin dildan bo'lgan maslahatlar edi. Endi buna qilamiz, bo'mijon. Kechir, men joyimda jantura olmayman. Mani kechir, men xato ish qilib qo'ydim, bilaman, katta xato qildim. Mani kechirib qo'y. Xo'p, men seni kechirdim. Endi buna qilamiz, yur, senga tepada chiroyli o'zingga uy quramiz. Bu uyni уже ну давай, bu uyni buzamiz, deb shuni tepaga ko'chiramiz. Yer ostida yashash uncha yaxshi fikr emas. Juda ham roziman. Mayli, nima desang shu, yer ostida yashash rostdan ham g'alati. Mayli, keldi ko'ra uyimizni tepaga ko'chirib qolamiz. Davay, unda bo'mijon yura qol, bunaqa chiroylidan chiroyli bosh qotirmana sendan ham. Mayli, yura qol. Ana endi biza yomg'ir ham yog'oribdi.
Bugün yomg'irda uyimiz ana quramiz. Ya'ni bomirni uyini mana buzib tashlashibdi. O'shanga bomir ham mana uyimga kelib yashayotdi. Ya'ni uyimni mana menga bildirmasdan yashayotdi. Endi unga chiroyli qilib uy quramiz, xudo xolasa. Mana do'stlar, bugungi videolarimiz shundan iborat. Uyimdagi bomir mana uyimga bekim olibdi, ya'ni uyimni yarostiga. Keyingi qismda albatta ko'rasizlar, uni uyini hozir birga quramiz va uni uyini chiroyli qilib qurib qo'yishga harakat qilaman do'stlar. Ya'ni birga quramiz. Sog'omon bo'linglar do'stlar. Keyingi epizodlarda görüşmek üzere.